Keldik Farg'onaga. Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Kelib oldik. Mana qaranglar, Farg'onada shunaqa mashg'ulotlarimiz bo'ladi bizani. Bu yerda ham mashg'ulotlar. Dars soati, mana pedagoglarimiz ishlashyapti. Shunaqa chiroyli qilib qo'yganmiz Farg'onani. Mohira Mirzayevnani o'zlari ham shu yerdalar, mana pedagoglarimiz, oshxonalarimiz. Farg'ona qalay, Mohira Mirzayevna, yaxshimi? Bugun 18da, ertaga 15dacha. Ana, Xudo xohlasa, o'tkazib olamiz. Bola o'zi aslida turib Sizlarga necha qolib qoladi. Ovqatlarni yaxshi chaynay olmaydi. Ko'taring osmonga. Mandaka. Injiq og'zini artgan. Aha. Uchun kerak. Ay, yaxshi.